charchab ketsangiz nima qilasiz? Ha? Mana shu yerda. Oh, kechasi qorong'ida. Shunda parkovkaga chiqadi. Foralar uchun qo'yilgan yo'l chetlarida shu yerga to'xtaysiz. Oldin mana bu issiq yoqasiz, yaxshilab pechkasini yoqasiz va kichik yoqasiz, hammasini yoqasiz. Asa uyqingiz kelganda o'sha parkovkaga mana ekan 500 metr qoldi deyaptimi? 500 metr qolganda issiq qilib yoqasizda, issiqlikni yoqasiz. Juda balantiga qo'yasiz, shu bilan eshigini qulflaysiz va sekin borib odam issiq kuchli bo'lgan paytida tez uxlaydi, uyqusi keladi. Mana bu yerda mana parkovkaga o'zi yetib keldik. Shunda issiqga kelasiz, sekin mashinani olib kelasiz. Mashinada yo'q. Tinch, jimjit, hammasi yaxshi. Oldi tomonga joy qoldirmasdan qo'yaman ko'pincha, chunki oldimda mashina kirib olmasa yaxshi, orqadan kelib qolsa keyin orqa oldi qilib chiqishga to'g'ri keladi. Furada shuning uchun oldiga qo'yamanda, oxiriga olib kelaman. Bo'ldi mana. Hech qanaqa mashina qo'ya olmaydi. Bemalol chiqib ketasiz, problemasiz. Bizga o'xshagan charchaganlar kelib qo'yib, oldi tomoningizni orqangizga qo'ysa, shundan uxlasa ichida, ularni kutishga to'g'ri keladi, uyg'otib turavot deb bir nima qila olmaymiz. Xullas kalom. Mana endi kravatni tayyorlaymiz. Kravat tayyorlashdan oldin mana pardasini, o'rani pardasi bor, pardasini sekin tortib yopib, xonani chiroyli qilib, o'zingizga moslab olasiz. 2 soat uxlash mumkin. Chunki biz boradigan bazalarni shoshiladigan joyi yo'q. Aytadi-yu, bolasi och qolmayapti deydi-yu o'zbekchada. Xullas, bardani uzib tashlashibdi. Qarabsizki, mana o'chiramiz. Pechkani yoqamiz, mana bu yerda pechkasi bor. Xohlagan darajaga qo'yasiz. 24 yaxshi bo'ladi bizga. Svetlarni o'chirasiz, kalitni olasiz va bu yerdan qulflaysiz mashinani. Tamam, qulflandi. Mana buni buni o'zgartirish kerak. Boshqa nega telefonda obo'lmaydi? O'zgartirish mumkin. Boshqa ish qilayotgan bo'ladi, bu dam olayotgan bo'ladi va bu kutayotgan bo'ladi bir narsani. Men kutayotman bir narsani. Shundan uyquni kelishini kutayotman, chunki pechka ishlab turibdi, issiqda svetlarni o'chiramiz.
kravatı tayarlayıp uxlayımız. Qop qaranğı buldu. Sağ bulinglar, amanat. Yaxşılıqda görüşəlik. Mana furanı ham özümüzü ham Allah'a amanat qılıb uyquya taşıyımız.